Alaykum akalar, bizda BZ X50 Gremlin almashtiradigan ustalarga foydali bo'ladi, endi video chiqaryapmiz. Bunda bitta bunday ямка bor, bitta bunday ямка bor. Ikkovi bir-biriga qarama-qarshi o'tadi. Pastida yarim oysimon joyi bor. Ichida teshigi bor. Ha. Solib qo'ysalar pastga kiraveradi. Remen ikkita digital bo'ladi bunda, bittasi самолигровка, bittasi oddiy rolik. Remenni holati o'ta yomon. Buzilib ketay debdi. Mana xudo xohlasa bu метка holatida shunday bo'ladi. Ikki ямка bir-biriga qaraydi. Past bo'lsa mana mana ямка joyi mana. Shu teshikka qaraydi. Регулировка si. Mana endi xohlasa shunaqa xizmatlar bo'lsa kelaverasizlar, remen almashtirish, boshqa hammasi bo'lsa kelsanglar o'zimiz javob qilib beramiz. Biz shu remenni qo'yyapmiz anchadan beri. Yaxshi remen, hali bir ish ko'rsatmadi. Качество si yaxshi, xudo xohlasa.